Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib boruvchilar. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Tinchlik fuqarolar yig'inida yana bitta navbatdagi chiroyli xonadonimizni sizlarga ko'rsatamiz. Mahallamiz boshi. Qo'shtepa mahallasi. Mahallamiz to'liq asfalt qilingan, kommunikatsiyalar bor, gaz, svet, hamma narsamiz bor. Mahallamizda maktabimiz bor, 36-maktab, supermarket, do'kon, novvoyxona, hamma narsamiz bor. Mahallamizning sentr joyi, 36-maktabimiz bor. Maktabda o'zbekcha, ruscha, inglizcha dars o'tishadi. Bu tomonimizda do'konimiz bor, choyxonamiz bor mahallamizda. Xudo xohlasa, jamiyatimizda katta supermarket qurilyapti. Bu yog'imizda damkomxonamiz bor. Endi uyni ko'ramiz, yuringlar. Yana bir fayzli xonadonimizga yetib keldik mana. Yo'limiz to'liq asfalt bo'lgan ekan. Beton istalovalar bor. Uyimizning umumiy maydoni 18 sotik ekan. Eng yutuqli tomoni, uyimiz Tarsavoyda joylashgan ekan. Misol uchun, bu xonadon qolib, bu yerga yana ikkita uchastka tushirsanglar ham, bu tomondan ham, bu tomondan darvoza ochsa bo'lar ekan. U tomonda ham yo'li bor, bu tomonda ham yo'li bor ekan. Hozir uyimiz uch xona ekan, bu o'timiz. Холл qismimiz bor ekan. Bu yerda спальня miz bor. Спальня miz bor. Uyda egalari yashyapti. Shkaf, спальня, детский кровать, tosh oynamiz va gantellarimiz ham qolar ekan. Uyda egalari faqat sandig'ini, ko'rpa to'shagini olib chiqib ketishar ekan, qolgan hamma narsa uyimizda qolar ekan. Zolimizda remontlar zo'r holatda, remontlar zo'r. Pardalarimiz ham qolar ekan. 12 talik stol, stullarimiz ham qoladi. Tepada turgan shkafimiz ham qoladi. Gilamlar, hamma narsa qoladi. Endi mana bu holda yana bitta narsani aytib ketaylik. Mana kolonkalar, taroz, dazmol, stollar, stullar va eng qizig'i, chorvaga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa, sut sog'adigan apparatimiz ham bor ekan. Bu sut sog'adigan apparatlarimiz ham qolar ekan. Eng anaqasi, bitta narsa topib oldim hozir. Qovurg'ali pechkamiz bor ekan. Buni ham tashlab ketamiz deyapti. Hozir chiqarishga og'irlik qilib chiqara olmadik. Va bu yerda пылесос imiz ham bor ekan, пылесос ham qoladi. И mana bu детский kichkina shkaflarimiz ham qoladi. Детский shkaflarimiz o'sha yerda qolar ekan. Faqat mana kiyimlarni olib ketamiz dedi. Mana детский ga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Uchta dona eshikli ekan. Yangi holatda, zo'r, zo'r ishlatilgan. Bular ham qoladi. Umumiy xonalarimizda yashash uchun tayyor xonalarimizda 7 xona ekan. Yashash uchun tayyor, remontlar qilingan. Плюс podvali bor ekan. Podvalimiz ham bor. Uydagilar shunday molxonaga sharoit qilib qo'yibdilar. Bu yerda qo'yxonamiz bor. Bu qo'yxonamiz. Bu yerda chorvalarni boylanib turibdi. Molxonamiz ideal holatda, oxirlari bilan. Chorvani aytishyapti, uyda olgan odam kelishdi, chorvalarni ham baraka qilib ketamiz deyapti. Uyimizni boya aytganimizdek umumiy sotigi 18 sotik. Uyimizga 100 ming AQSh dollar so'ralyapti. Sunnatiga o'tib beradigan joyi bor ekan. Pastimizda egalarning nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.